Bir, ikki, uch, to'rt, besh. Xullas, aziz vatandoshlar, sizlar uchun juda zo'r yangiligim bor. 17 Pro Max ikkita ochilmagani, oldindan aytib qo'ymoqchiman. O'zbek Weekend aviakassasidan 31 dekabrgacha qaysi shaharga olishingizdan qat'iy nazar, qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, mana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilib bilet xarid qilsangiz, 100 ming pul va ikkita 17 Pro Maxni egasi bo'lish imkoniyati mavjud. Va bunga qolaversa ikkita smartfon, ko'rib turgan telefoninglar, mana shu videoda, ya'ni Instagramimizda закрепленный video turibdi. Qancha ko'p kommentariy yozsangiz, ikkita telefon va bu yerdan 150 ming so'm pul. O'zi aslida yana ishonmaganlar uchun sanab qo'yay: bir, ikki, uch, to'rt, besh, 50 ming kommentariya va ikkita telefon. Faqat просто kommentariy yozishingiz kerak. 150 ta odamga obuna bo'lishingiz yoki kimlarni отметка qilishingiz shart emas. Videoga просто layk bosib qo'ying, bo'ldi. Bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, 10. 100 ming pul va ikkita 17 bilet olgan insonlar uchun va kommentariy yozgan insonlar uchun. Har bozor aniqlaymiz, shuning uchun komment to'xtamay yozib turinglar. Zerikib qolganda 5 minut, 2 minutda beshta, 10 ta komment yozib qo'ysanglar, kim ko'p komment yozsa, birinchilardan 5000 rubldan ega bo'lasiz va telefon va 17 Pro Max bilet olganlar ichida o'ynaymiz. Sog' bo'lasizlar.